Assalomu alaykum, qadrdon do'stlar. Mana Yuksalish Superdagi Yuksalish yangi domlardan klientimizda mebellarni olib ketyapmiz. Kimga shunaqa laballar kerak bo'lsa, yuk tashish xizmati, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Mana bu nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Samarqand shahar bo'ylab va tumanlararo labo xizmatlarimiz bor. Sarhouse yangi domlar. Assalomu alaykum, qadrdon do'stlar. Mana boyagi zakazimizni Sartib Sevinch tomonidan kelishdi. 75-domga olib keldik. Xudo xohlasa yuklarimizni tushiryapmiz. Kimga shunaqa lava yuk tashish xizmati kerak bo'lsa, bemalol nomerga telefon qilaveringizlar. Samarqand shahar, Samarqand tuman bo'ylab yuk tashish xizmatlari bor. Klientimizni uyiga yuklarimizni qabul qilib tushib olyapti. Asosda yuklar kirgizyapti. Kimga labo xizmat kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaversa alohida.